Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakot. Hurmatli obunachilar, yana biz Shorohon jami masjidi qurilishidamiz. Demak, qurilishimizda qisqa bir vaqt ichida yana ko'proq o'zgarishlar ro'y berdi. Sababi biz qurilishga kelsak, birinchi navbat hozir romlarimizni ko'ryapmiz. Xudo xolasa, xudigani masjidimizda hozir ko'p o'zgarishlar bo'ldi. Xudo xolasa, hozir birgalikda kirib yaqinroq tanishamiz. Qani ketdik. Ana dostlar, bu romlarni oldinam aytganman sizga, polnosi pastdan tepagacha rom bo'ladi dedim. Xuddi shunaqa mana chiroyli romlar bo'lyapti. Va bu yoqda dostlar, gumbazning tepa qismi bu. Gumbazimizning balangi eng tepa qismi bo'ladi, xudo xolasa. Buni o'rnatganimizdan keyin gumbazimiz yanada ko'zga ko'rinadi inshaalloh. Xudo xolasa, mana suvoqlari ham, shtukaturka ishlarini ham bu tomonidan bo'ldik, xudo xolasa. Endi malarkaga qarab qoldi, xudo xolasa. Malarkasini ham fasad qismini tez kunda boshlaymiz xudo xolasa. Biz sovuqdan oldin aynan mana shu fasad qismini bitkizishimiz kerak. Undan keyin ichkari ishlar u sovuqda ham bemalol qilinaveradi. Hozir eng asosiy narsa mana bu oynalarni, eshiklarni hammasini yopib olsak, ichkarilarni tepli pollar ham qilingan, bilasiz, stiyajkalarni tagidan tepli pollar o'tkazildi xudo xolasa. Endi o'sha hamma joyini yopganimizdan keyin ishga tushiramiz. Sovuqda ham, salqinda ham bemalol qo'rqmasdan malarka ishlari bormi, boshqa bormi, ichki remont, interyer qismi hammasini bemalol qilsak bo'ladi, xudo xolasa. Hoy egambarda, rahmatsiz. Umring uzoq bo'lsin. Omon sog'lomsiz. Bolalardan xudodan niyati ham bola bo'ldi. Yechmasan albatta yechma. Yine. Biroq qaysi bo'lsin, boshqasi bo'lsin, hamma xizmatini qilyapti. Millat etmaydi lekin. Rahmat, umring uzoq bo'lsin. Bolalar avval shuda joyi boradi. Sen mamalan ulu ulamam bu istiyken, bilesem şunu? Dava. Ulu ulamam. Babam, babamlarını cahil boğan iş orada. Tabii ki öyle, özellikle yaşamadım, bilemem şunu. Rahmet. Gece bir karı kaçıp oldu, hemen hizmetini etti. Lakin millet etkili yok. Rahmet. Rahmet. İbirine bizi ettirdi, başkasına bizi ettirdi. Malası. Bir seninle bir kana yiyin beri, kutgarlı kıza. Allah, daimam bir önünüz sebep çıkıladı. Allah, bizlerden ya sebep çıktı şu an, elhamdülillah deyiniz. Min katla şükür. Ta işin sen canınız bu arada. Doppa doğru. Rahmat peygamberde. Yaxshi. Tak dostlar, remontlar bilan yaqinroq tanishamiz. Yaxshimisiz? Sog'lomsiz? Do'stlar, yaqinda bilasiz, 82-yil Pushkin maktabi o'quvchilari, 82-yil o'quvchilari masjidimizga xayr ehson qilib, o'zlar do'stlar, sinfdoshlar bilan birgalikda pul yig'ib beruvdi xayr ehsonga. Endi esa do'stlar, navbat 86-larga ekan. 86-yil Aleksandr Sergeyevich Pushkin nomidagi o'quvchilar, mana hozirgi 2-son maktab o'quvchilari, 86-yil o'quvchilari mana xayr ehson qilib pul yig'ib kelishdi. 5 million 273 ming so'm mana shu 86-yil Pushkin o'quvchilar tomonidan yig'ilibdi. Mana shu kim xayr ehson qilgan bo'lsa, mana shu pullarni shu o'quvchilarga Alloh rozi bo'lsin. Allohim sizni jannat bilan siylasin. Jannatlardan sizga qasrlarni qurgan bo'lsin ilohim. Biringizga ming bo'lib qaytsin. Endi navbat 84-larga do'stlar. 84-lar ham bir chekkada qarab turmasin-da endi. U 82 berdi, 86 berdi. 84-lar o'zi aslida ko'pchilik. A, B, V, G, D, E, C deganlarigacha bordi, men eslasam. Juda ham ko'p 84-chilik. Shuning uchun 84-lardan ham chiqib qolamiz, xudo xolasa, mana shu xayriya yordamlarini masjidimizga xudo xolasa. Alloh rozi bo'lsin, sog' bo'linglar hammangizdan. Так. Do'stlar, mana romlarimiz bu tomondan ham o'rnatib boshlagan. Bu tomoni o'sha polnosi o'rnatilib bo'lgan ekan mana. Aqva. Aqva romlarimiz juda ham chiroyli. Yap bo'lishi mumkin emas. İçkari tamamı ok buldu, taşkı tamamı ise her işlemi buldu. Sebabı taşkı fasatke uşa dizaynerimiz, çizip yergen dizaynerimiz aynen bana şu süvetini hoklagen için şu süvetini kıldırdık ve içkarını hem interior kısmını ok kılıylar digen için bana ok kıldık. Sebabı atkoz kısmıları hamasi ok bulsa bir çıraylı bu maçtığımızı interior kısmı gibi çıraylı yine de çıraylı kuşadık da xolası.
Dostlar, mana gipsa kardonlarımızni ham kecha olib keldik. Bir qismini tepaga chiqardik, hozir tepadan uje gipsa kardon patologlar qilishyapti. Va dostlar, mana bitgan tomonini ko'raylik, qanday ko'rinadi masjidimiz romlarini. Mana dostlar, bu tomonni romlari polnosti o'rnatilgan. Mana aytganimdek, mana bu svetni nima deydi, mana endi koreshnevi deydimi yo undan ochiqroq svet, bir boshqacha svet deydimi? Aynan mana shu svetni bizda dizayner yigitimiz chizib berganlar. Shuning uchun ham aynan shu svetdan bo'ldi. Va eng asosiysi, bu dostlar Ravshanbek degan akamiz qildilar. Ravshanbek, Alloh rozi bo'lsin. O'zidan ham yordam qilib mana shu yerda nima qilyapti? Sifatli materiallardan qilyapti. Alloh rozi bo'lsa, ertaga sovuq bo'lsa ham qo'rqmaymiz, bemalol xudo xolasa mana shu derazalar, oynalar, romlarimiz sovuqni ham o'tkazmaydi, issiqni ham va shumni ham, changni ham xudo xolasa juda ham zo'r sifatli gap bo'lishi mumkin emas. Mana bu tomondan ham mana do'stlar o'rnatila boshlagan, to'rttasi o'rnatilgan, yana davom qilyapti. Hozir bitlarimiz. Hurmatli obunachilar, masjidimizni 2-chi qavatidamiz. 2-chi qavatida hozir ko'rib turganimizdek, bu izolyatsiya uchun keltirilgan materiallar. Tomimiz izolyatsiya bo'ladi, sababi terrasa odam yuradigan qilamiz tomini deb aytdik. Shuning uchun bu izolyatsiya uchun olib keldik. Xudo xolasa mana bu sifatli, juda ham sifatli narsa, buni yaxshilab ko'rsanglar tushungan odam tushunadi buni. Eng qimmatini olib kelganmiz izolyatsiyani. Bular ham eng qimmati, eng zo'ri. Xudo xolasa inshaalloh ertaga tomimizdan suv o'tmaydi deb niyat qilamiz. Mana shularni hozir qilib bo'lganimiz. Bu yigitlarimiz boshlab yuborishgan, hozir tepaga ham chiqib tanishamiz bu bilan xudo xolasa. Hamma armonlar vallah. Tak, hurmatli obunachilar. Demak, masjidimizni mana ko'rib turganingizdek, kundan kunga chiroyiga chiroy qo'shilyapti. Kundan kunga masjidimiz juda ham chiroyli tomonga o'zgaryapti. Mana bu patologlar ko'rib turganingizdek, bu yoqdan bu tomondan ham har bitta kolonnaning o'rtasida mana shunaqa aylana shakldagi figuralar bo'ladi va aynan mana shu aylananing ichida esa natyujnoy patologlar tortiladi xudo xolasa va o'rtalarida lyustralar osib chiqiladi. Do'stlar, qani terrasaga chiqamiz. Demak, do'stlar, masjidimizni eng tepa qismidamiz. Bu 3-chi qavat desak ham bo'ladi, terrasa desak ham bo'ladi. Xudo xolasa, demak, ko'rib turganingizdek, yigitlarimiz izolyatsiyani boshlagan. U yoqda mana gaz bilan spetsialni qizdirib, xudo xolasa qilishyapti. Professional moskovskiy ustalar qilyapti buni, xudo xolasa. İnşallah juda ham yaxshi chiqyapti, gap yo'q. Gap bo'lishi mumkin emas. Xudo xolasa terrasamizni atrofi, bilasiz, balyasina degan panjaralar bor-a, fibrobetondan qilinadi, chiroyli qilib. Shu masjidimiz o'z dizayni chizib bergan. Xuddi shunaqa balyasina panjaralar bilan aylanadi. Xavfsizlik uchun bu, do'stlar, chiqqan odamga xavfsizlik uchun baland qilib qilinadi. Undan tashqari mana bu joy balanga ko'tariladi, g'isht o'rib bu joyni zakriti qilamiz. Mana bu yerda eshik bo'ladi, do'stlar. Bu yoqda zinadan mana shunday chiqib kelamiz, eshik bo'ladi, eshikni ochamizda terrasaga chiqib ketamiz, xudo xolasa inshaalloh. Do'stlar, masjidimizni ko'rib turganingizdek, o'zgarishlar juda katta, ishlar juda qizg'in ketmoqda, xudo xolasa. Bu hammasi, do'stlar, mana shu obunachilarimizning ko'magi bilan, obunachilarning xayriya ehsonlari bilan mana shu bo'lyapti hamma ishlar. Shuning uchun, do'stlar, kim mana shu masjidimizga, Shorahon jami masjidiga xayriya ehson qilib o'z hissasini qo'shayotgan bo'lsa, Allohim sizni jannatlar bilan siylasin, do'stlar. Biringizga ming bo'lib qaytsin. Do'stlar, xayriya ehson qilaman degan obunachilar, hali mana bu yoqda 2 ta minoramiz bor. Minoraga hali juda ko'p pullar kerak. Shuning uchun mana shu videoni e'tiborsiz qoldirmasdan xayriya ehson qilib, kuch birlikda deyishadi. Xayriya ehson katta kichkinasi bo'lmaydi. Ko'ngildan chiqqanicha mana shu kartalarga tashlayveramiz, do'stlar. Tomchi tomib daryo bo'laveradi. Shuning uchun, do'stlar, tashlayveramiz xayriya ehsonlarni. Xudo xolasa bu masjidni qurilishini ham aynan mana shu savoblari bilan ulashish maqsadida qilyapmiz.
obunachilarimizga ko'proq obunachilarga mana shu savobi tegsin deb qilyapmiz videolarni. Shuning uchun do'stlar e'tiborsiz qoldirmaymiz. Xudo xolasa do'stlar keyingi videolarda bundanda yaxshi chiroyli o'zgarishlar bilan ko'rishguncha sog' bo'ling, salomat bo'ling. Bitta-bitta like'larni ham bosishni unutmaymiz do'stlar. Sog' bo'ling.